bizdan arzoni yo'q. Sababi ko'rib o'tadigan bo'lsangiz, yangi parcha go'shtlarimiz yetib keldi. Qozog'istonda so'yilgan va Qozog'istonda boqilgan ushbu qo'chqor go'shtlari bizdan arzoni boshqalarda yo'q. Bemalol aytishimiz mumkin, xudo xolasa mana vodiyda hozircha nomer 1 bo'lib turibmiz. Ushbu go'shtlarimizni bitta sababini aytib o'tib ketaman. Bu go'shtlarimiz sovutilgan, akalar, muzlatilmagan. Shuning uchun sovutilgan go'shtlardan siz bemalol xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Katta partiyada qo'chqor go'shtlarimiz kelgan. Bu yerda ko'rib o'tadigan bo'lsangiz, mana 30 kilodan kattalari bor, akalar, 70 kilo, u yog'i 80 kilogacha kattalari bor. Yangi partiyamiz bugun 21-yanvar. Ochdik, xudo xolasa, kelaverasizlar. Optimcha akalar, oshxonasi bor akalar, bitta butun olaman deganlar. 1 kilo olib turib, kelib yana bitta qo'yni olib ketib akalarimiz kelaverasizlar, xudo xolasa. Sizlarga ta'mi yoqdi, mana ko'pchilikdan otizlar tushdi. Hidi yo'qligi, shirinligi, bir chaynar ekan, hoji onamga yoqdi, opodaga yoqdi. Voy, juda ham ko'p unaqangi otizlar bo'lyapti. Albatta, sizlar ham yeb ko'rgan bo'lsalaring, kommentariyaga yozib qo'yishingizni xohlagan bo'lardim. Demak, hop, bizda hozir bularning narxlarini butun olasizmi, 1 kilomi, yarim kilomi farqi yo'q. Hozir bu haqida ma'lumotlarni berib o'taman. Akalar, mana shu qo'chqorimiz 80 kilodan oshiq. Dumbalarini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r va bu yerda narxlar u yoqda ozgina kurslar qimillab qolganini hisobiga Qozog'istonda mana pechatlari ham turibdi, ko'rishingiz mumkin bemalol. Ushbu qo'ylarimiz hammasi qo'chqor, xudo xolasa, halol yo'l bilan bismillah Allohu akbar aytib so'yilgan va u yerda chiroyli qilib boqilgan. Xo'p, aytib o'tganimda 30 kilodan boshlab bu yog'i 70-80 kilogacha qo'chqorlarimiz bor. Narxi 115 ming so'm bo'lib qoldi. Siz bemalol aloqaga chiqsangiz 1 kilo olasizmi, yarim kilomi, bitta qo'lmi, bo'yimmi yo sonmi? Endi alohida bitta-ikkita shustri akalarimiz kelishyapti-da, menga faqat dumbadan 20 kilo yo 30 kilo deyishyapti. Unda narxlar jicha o'zgaradi. Sababi siz go'sht bilan olsangiz dumba o'sha 115 ming so'm. 1 kilo olsangiz ham misol uchun 1 kilo go'sht qilib qo'shib berishimiz mumkin. Lekin 20 kilo alohida dumbani o'zi bo'lsa, narxlar o'zgarishi mumkin. Undan tashqari bizda ushbu qo'chqorlarimizda jigarlari kelyapti. Bu jigarlarni 80 ming so'mdan sotyapmiz alohida. Va undan tashqari haqiqiy otni go'shti qazilarimiz kelgan. Elita, xudo xolasa, yeb ko'rib o'zingiz bitta baho berasiz. Bir donasi 1 kiloga rovna qilib qo'yilgan 130 ming so'mdan. Donaga 130 ming so'm, kiloga 130 ming so'm. Bemalol olishingiz mumkin. Kelasiz, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Namangan viloyati Mingbuloq tumanida va bizda Andijonda, Qo'qonda, xudo xolasa endi Marg'ilondan va Namangan shahardan akalarimiz chiqsa, inshaalloh birgalikda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Va Andijon va Qo'qonda xudo xolasa sizlarga ko'rsatib boramiz. U yerlik akalarimizga ham oson bo'lishi uchun va mana shu holatda siz ham go'shtni xarid qilishingiz uchun inshaalloh harakatdamiz. Siz esa like bosib qo'yishni unutmang.